571, mana kelaverasizlar, narsa savdo ishlayapti, odam ochirik. Bu tomon mostdan kelish, ha, bilasizlar, a? Shunday kelsalar ham mana shu tomonda 571 bu tomonda turadi. Islomxon zira ovqatlarni mana shu kelinaveradi. Ovqatni bu mana shu vatanashdi. Qiyomat qilib, millionta narsa olib kelib qo'yibdi. Jonlar hisob bo'lsin. Nazar boring, muxlislarga. Joningiz sog' bo'lsin. Tamdan kelish, tamdan shunday kelsalaring 571. Kiraverishda o'ng qo'lda. Kelinaveradi. Arzonlik uchun ochiret turadi odamlar, arzon uchun. Qimmat bo'lsa kim keladi? Kelaverasizlar. Yaxshi insonmiz. 1 yil garantiyalar bilan beramiz. Klientlarimiz ko'p. Yangiliklar kelaveringlar, balajonlarga mana planshetlar.